Assalomu alaykum hammaga. Bugun eng oson retseptlar bo'yicha tayyorlanadigan paxtlava retseptini tayyorlab ko'rsatmoqchi bo'ldim. Juda ham yumshoq, to'yimli va mazali to'rt qavatdan iborat bo'ladi paxtlavamiz. Bizga kerak bo'ladigan masalliqlarni ekraningizga yozib qoldiraman. Mag'zimizni yuvib tayyorlab olganman. Smetanamiz yog'li bo'lishi shart. Va tuxumimizni ham oqidan sarig'ini ajratib olganman. Qorachamizga unimizni solib va eritilgan margarinni ham solib qumoq xamir tayyorlab olaman. Xamirimiz mana qumoqqina bo'ldi. Endi xohishga qarab razishka solaman. Choy qoshiq uchida o'zginagina nomiga va 2 qoshiq shakar ham solaman. Tuxum sarig'ini ham solamiz. Smetanamizni solib, yumshoq xamir qora olamiz. Mana xamirimiz tayyor bo'ldi. Yumshoq yog'likini xamir bo'ldi. Xamirimizni turga bo'lib 15 minutlar davomida tindirib olamiz. To'rtta tuxum oqidan beze tayyorlab olamiz. To'rtta tuxum oqiga 5 osh qoshiq shakar yetadi. Shakarimizni oz-ozdan solib ko'pirtiramiz. Mana massamiz tayyor bo'ldi. Bezeni ustiga yong'oq mayi solib aralashtirib olamiz. Xamirimiz 4 qavat bo'lgani uchun biz yana 3 ga bo'lib qo'yamiz. 4 ta xamirimizni birdaniga yoyib olamiz. Birinchi xamirimizni sizga joylashtirib olaman. Birinchi xamirimizni ustiga bezeni bir tekisda yoyib chiqamiz. Bizeyni üstüge iki çıxanımızı ham joylaştıramız. İki çıxanımızı ham joylaştırıp aldım. İki çıxanımızı üstüge ham bizeyni bir tekste yoyu olamın. Bu üçüncü çıxanımız. Üç bölükü bölüp koyduğum bizeyimizin en ahırgısını yan sovalamız. Üçüncü çıxanımızın üstüge. Tuxum sarig'ini bir tekisda yoyib olamiz va xamirimizga forma berib olamiz. Pichoq yordamida pichoq bilan nomiga yuza qismini chizib chiqaman. Paxlavamiz pishib bo'lgandan keyin pichoq yordamida bo'lib olamiz. Mana bezaklarini berib oldik yong'oqchalar bilan. Endi buni 40 minut o'rta olovda pishirib olamiz. Paxlavamiz tayyor bo'ldi. Yoqimli ishtaha. Choylar bilan mazza qilib yeydigan paxlavalardan bo'ldi. Kanalimga yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang.